Aqtuğa yomon sanashli keldi. Ammo lekin bir mezgil naqshlar bilan chang chiqarayotgan, ma abchukur bilsa qaysi naqshlar chang chiqarayotgan, anadan keyin ay voz kechibdi deb naqsh aytayotgan Muradil shu ikkalan kelamda, yana uch to'rtlar keldi, uning xabarlar qolsa aytib turibmiz. Hozircha muqim ikkisi keldi, yana anadan keyin yomon vag'onlardan ekamapsiz deyman. Akilimiz. Dov. Akilimiz. Ay shu lavhay, hammasidan ha, bir kun o'milib keldi. Xo'sh, undalab qolsa Ostona restorani qaytadan jongshu qilib, o'ngshaydigan o'ngshab yangilik kirgizdik. Shunga qaysi kuni qilamiz faoliyatni? 21 числа. Chorshanba kunimi? Chorshanba kuni ichish marosim qildik. Kelgan har bir xaridorga qanday qilmas? O'shaga 600 chek tortish faoliyati qilamiz birinchidan. Ha, undan Undan keyin biz davomli endi faoliyatni uzib qo'ymay, shu Oston restoranimizda to'y nazr o'tkazgan xaridorlarimizdan shu zalninki ijara qilolmaymiz. Xo'sh, ha. Undan keyin shu tug'ilgan kun o'tkazadigan xaridorlarimizga har bir ustalga birdan to'rt davomli turda shu Haqsiz nima qilsizlar? Taqalliq shaxsiz. Voy, ha. Undan keyin Undan keyin davomli shu oldin o'rin zakaz qilib, shu restoranimizga qadam tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizga ikki taqsidan say davomli ko'ngil sovg'imiz bor. Undan sirt yana shu iste'mol saviyasiga qarab 30 yendan 100 yengacha har bir ustalga bizni ko'ngil sovg'imiz har davomli. Xo'sh, mana yaxshi bo'libdi. Endi mayalani hozir bolalar qaytib o'ngshab, tozalagan, tozalab qilyotdi. Bu degan tatliq filmni shundag'anda bir kunda o'ngshab bo'lsa, chorshanba kuni kelsanglar shundami? 21-lar rasmiy marosimni qilib, artistlar mishada naqsh etib birda. Kech aytamiz, tushdan boshlab qanday vaqt boshlaymiz faoliyatni? Kechda boshlaymiz 6da. Tushdan soat 6danmi? Yerlik vaqt 6dan boshlamdoq. Tushdan soat yerlik vaqt 6dan boshlasanglar, jozdan tortib, hammani qilib qo'ydik, oshpazdan tortib, yangi o'tkazib. To'g'ri. Shundoq qilib pachaq qilib emas. Xo'sh, unda olib qolsa telefon nomerini anglar, zakaz qilgan o'rinliga, ha. Telefon nomeri 184 09 08 25 27. Ostona restoranini bilsa, bizning Aqto'naya Muzatniki yendiki, yana 3-qavatga chiqsanglar bo'ldi. Undan olib qolsa chorshanba kuni tushdan keyin mishalat ko'radi.